Anifanus jamoasi sizlar uchun ajoyib animelarni taqdim etadi. Qo'shilinglar va maza qilib anime ko'ringlar. 我还是第一次来这种高级酒店。 Man birinchi marta bu oteldaman. 原来晚 Shahar juda ham go'zal. Ayniqsa kechasi. 你看到的不过是繁华的表面，但大部分地 Sen 方 ko'rayotganing sath xolos, lekin ko'pgina joylar zulmat bilan qoplangan. 正在发生什么？ Lekin bu zulmatda nima bo'layapti? 不知道。那就是了，只看能看到的地 Bilmayman. 方就行了。 Unda mayli. Yorug'lik parchasi ham yetadi. 天真， Sodda. 我知道这社会有阴暗的角落， Man bilaman, zulmat hamma yerda 也 bor 许会发生很多让 va 人 har xil 伤心甚至 odamlarda 绝望的事儿。 har xil zulmat bo'lgan nuqtalarga aylangan 如果修 narsalar 仙真 bor. 能获得那么强大的能力， Agarda kultivatsiya rostdan ham kuch 用这样 bersa 的力量来帮 odamlarga, 助黑暗中的人， unaqada biz odamlarni zulmatdan qutqarishimiz mumkin-ku. Shunday emasmi? 没那么容易。 Bu unchalik oson emas. 要在这里训练啊？ Biz shu yerda shug'ullanamizmi? 怎么训练啊？ 你想速成， Xo'sh, nima 还是 qilamiz? 慢慢来？ Tez o'rganishni xohlaysanmi yoki 那就 sekinroq? 从这里开始 Albatta tez. Unda 人在生死关 shunchaki 头 sakra. 会激发出非比寻常的力量 Insonlar o'lim yoqasidagi dahshatli qo'rquv ostidagina 总 kuchli 会有 bo'la 办法 oladi. 觉醒的。 O'limingni tan olmas ekansan, 那要失败了， yashashing aniq. 明天 Agarda 早上的报 o'xshamasachi? 纸就会多条大学保安跳楼身 Tonggi 亡的新闻 gazetalar 而已。 kollej охранasining binodan 反正你这么 sakraganligi 天真， to'g'risida 如果不 yangiliklarga 快点觉 to'ladi. 醒，就 Sen 算不 judayam 跳楼，迟 soddasan. 早也会被其 Agar 他的修 tezroq 炼者杀死。 o'rganmasang, 那么为了 masalan, 拼死拼活， sakramasang, seni boshqa kultivator o'ldiradi. Shunday ekan, sinab ko'rganing Mandan yaxshiroq. qasdini olyapsanmi? 我还不想死啊！机会 Man o'lishni xohlamayman. 只有一次， Senda birgina imkoniyat bor. 一会儿见吧。 Qayta ko'rishguncha. 那天就那女孩的力量，只要 Qizni qutqargan bo'lgan kuchim. Agarda men uni hozir ishlata olsam, 力量， kuch. 到底要怎么使用力量啊？ Rostdan ham nima qilaman endi? 这下真的要死了！ Man axir rostdan ham o'laman-ku. 果然不行， O'lishi mumkin emas. 要死！ Man o'laman. 喂，这就是 San 你的生死关头。 Endi esa biz birga o'lamiz. 真漂亮，是不是？ judayam chiroyli, to'g'rimi? 傻瓜，以后去其 Ahmoq. 他地方都不用买票了，直接飞就 Balkim 行。 samolyotlarni unutarmiz. Endi o'zimiz uchsak bo'ladi. 别太得意了， Mag'rur bo'lma. 反凡事都有代价。 Hamma narsa haq talab qiladi. 现代修真 To'lov? 界好比一座资源匮乏的森林， Zamonaviy kultivatorlar dunyosi xuddi ozuqasiz o'rmonday. Kultivatorlar esa o'rmon yirtqichlari. 从而达到一种 Ular soyada berkinadi va shuning uchun qolganlar qayerda ekanini hech kim bilmaydi. 有个不懂规矩的新人燃起篝火， Agar qachonki kimdir mash'ala 令 topsa, 众人失去引力， boshqalar holatini ochib, butun o'rmonni yoritsa, 一起烤火取暖。 seningcha qolganlar nima qiladi? Isib olish uchun 谁也 keladi. 不知道这种二货今后会干出什么更 Bekorlarni 加恶的事 aytibsan. 没准还 Bu 可能对自己 ahmoqlar 造成 ularga 更大 foyda 的威胁。 keltiradigan har qanday 他在这里 tubanlikka 浪费资 boradi. 源， Resurslarni bo'lishishni o'rniga ular 一口气杀 bunday odamni kuchsizligidayoq o'ldirishga harakat qiladilar. 如果下次敢再这么暴露自己， Keyingi safar xavf ostida qolganingda, men umuman yoningda bo'lmasligim mumkin. 那个灵力波动又出现了， Bu ruhiy kuch qaytadan yig'ilibdi. 筑基。 Juda ham yaqin kunlarda bo'lganday. Ruyi, g'alati-ku axir bu. 找出那灵力波动的 Buyuring, usta. 试探 Ruhiy kuch egasini top va uni sinab ko'r. 形式。 Endi bo'lsin, ehtiyot bo'l. 低微的小辈， Agarda u keyingi omadsiz bo'lsa, qarab o'tirmasdan o'ldir. Xo'p bo'ladi, usta. 木子啊，你可算回来了。 Muzi, 学长， baribir 你该不会在这里 qaytibsan-da. 等一天了吧？ Sen bu yerda meni kechasi bilan kutdingmi? San bilan filmga borish uchun kechasi bilan kutish uchun ham tayyorman. 不好意思啊，学长，我们刚从酒店回来。 Meni ma'zur tut. Hozirgina oteldan qaytyapmiz. Balki keyinroqqa qoldirarmiz. Judayam charchaganman. Nima, u bilan birga-ya? Demak, ular birga. U bilan birga uxlaganmi hali? 臭小子，老子干死你！ Maraz, san qanaqa qilib u bilan birga bording? 木子， Mu Muzi, 我的男人只有我能打，你给我滚远点儿！ Yigitimni faqat men uraman. Sen esa daf bo'l. 哦， Ketdik, inson. 什么？你居然还使用千禧年纪念版砖头机？ Nima? Sen hali ham shu eski Siemensni ishlatasanmi? Bunga Telegram ham tortib bo'lmaydi. 能发短信不就好了吗？ SMSlar uchun bo'ladi. 拿着， Yetadi deysanmi? Ushla. 我以后用微信找你，要随叫随到。 Men seni Telegaga qo'shaman. Har doim aloqada bo'l. 爱新手机。 Sevimli telefonim. Man judayam baxtliman. 木子， Muzi, 题萦绕心中许久，挥之不去。 maylimi bitta savol bersam, u meni juda ham qiynayapti. 你说弱小者只能隐藏自己， Qanday? 避免被 San 强者杀 aytgandek, 掉。 kuchsizlar kuchlilardan 而木子你也 yashirinadilar. 是修真界的一员吧？ San ham kultivatorlar olamidansan. Nima uchun meni 那是因 o'ldirmading? 为你把我的灵力吸走了大部分。 Sababi 如果把 meni 你 ruhiy 杀了， quvvatimning ko'p 你体 qismi 内的灵 senda. 力也就消散了。 Agar seni o'ldirsam, 那些灵力 u 只能 bekorga 通过我 ketgan 与家祖 bo'ladi. 传的双修功法 Bunday energiya mening oilamning noyob usuli orqali uzatilishi 我才不 mumkin. 会找你双修。 Bo'lmasa, sen bilan kultivatsiya qilmagan 呃 bo'lardim. 等一下，还有一个问题， Aytgancha, yana bitta savol. Buncha ko'p bo'lmasa, 今晚可以双修吗？ Bugun kultivatsiyali qilmaymizmi? 是认真的， jiddiy aytyapsanmi? 开开个玩笑。 Ha, hazil, man shunchaki hazillashdim. Manimcha bu hazil, to'g'rimi? San to'g'ri aytding-a? 先从牵手开始吧。 Hozircha shunchaki qo'l ushlashib yuramiz. 修真界如何， Muzi menga dunyoni shafqatsizligi haqida aytgan edi. 他却让我感受到 Lekin u bilan menga hammasi yoqimli. 鲜血的味道，还真是好啊。 Qonning ta'mi shunchaki ajoyib. Ovoz berildi Nifan proyekti uchun 2022-yil. Ovoz berdi Kristal va Irena. Bizni tanlaganingizdan xursandmiz. Yana ko'rishguncha, do'stlar. 窗外前行，零散的光影，空白的心情，也没人陪着我直到天明。风过轻轻，侧耳倾听。